Dadajon, твой сын meni нервный qilib qo'ydi. Bu uyda kim erkak? Oh, Nima o'lyapsiz o'g'lim? Sharmandani kalabrassa qilib tashladingiz-u. Dada, keliningizga ayting, problemamga aralashmasin. Natashaxon, jon kelin, problemasini o'zi hal qilib olsin. Dadajon, bu yirtiq ishton problemasini бумага ga artib qo'ydim. O'zim olib tanlayman. Sizdan xafa bo'ldim. Почему, Natashaxon, I love you? Aldamen. Anjolina aldamaydi, иди сюда. O'g'lim, bir kun adashib ko'timni o'pib olmasangiz bo'ldi. Dada, yana meni qo'yyapsizmi? Sizni poylashni foydasi yo'q-u. Dadam cho'ntagidan sekin pulni olamiz. Хорошо. Trend bo'layotgan suvlarni ichamiz. Oma kelin, siz ham chichib yuboryapsiz-da. Извини, dadajon. Dada? Qachon uxlashingizni ayting. Nimaga? Keliningiz menga umid bilan erga tekkan. Ну да. Ha, men nima qilyapman sizlarga? Oy, кошмар! Девочка xon bo'lib qolaveramanmi?